Ketmadi dadingmi? Qo'rqitib yubordingiz ey. O'rtalaringdagi suhbatni o'z quloqlarim bilan eshitgim keldi. Shunga ketmadim. Ha, shifo topsangiz ham ishonmabsiz-da, ha? Bu hayotda otadan boshqasiga ishonib bo'lmas ekan. Eng ishonganlaringiz ham payti kelganda chalishga harakat qilar ekan. Ha. Bu mol dunyo insonni har ko'yga soladi. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi. Menga ishonsangiz bo'ladi endi. Shep, ketdingmi? Ketdik. Oldi eshikdan chiqib ketaveramiz. Anavi ham ketibdi. Zavodga ham yangi texnikalar olib keldik. Qanchaga oldilar? 45 mingga oldik buni. He, ana telba sinfdoshim anchadan bas ko'rinmayapti dedi. Bu telbani 500 dollar qarzi bor edi menda. Qanaqa qarz? Sog'lik paytda to'yona berdim 500 dollar qaytaraman dedi. Aniq berganmisiz? Hamma berganman. Bergan bo'lsangiz mana. Sog' bo'linglar. Do'stimiz yaxshi bo'lib qolsin. 500 dollar qarzingiz bormidi rost bilan? Yo'q, 500 emas. 50 dollar to'yana bergan. To'xta. Indama. Kimi kimligini sekin ko'rib boryapman. Arqamni uzun tashlab qo'yaveramiz. Aziz ham keldi. 3-yanvargacha damida-yu nima qilyapsizlar? Esladim. Esladim. Nimani esladingiz boshliq? To'nimni Siz olib bergansiz a? Shuni esladim. Hozir chiqaman. Nimaga uni dedingiz? Yuragini chiqarib yuboray dedingiz-u. Deb qo'y. Yuragiga g'ulg'ula solib qo'ydi. Buni tezroq yo'qotmasam bo'lmaydi. O'ziga kelayotganga o'xshayapti.